Taniysanmi? Yo'q. Брат, bir kunda 28 ga chiquvdi, keyin kirmay qo'ydi, mana yana qaytibdi aka. Ishga qilib yemasam. Ha, bizni qattiq aka bo'ladi Samarqanddan. Подписка qilib qo'y, g'iybat g'iybat unaqa tema qilmaydi. Efir ham ochmaydi. Xafa qildingiz. Qachon men xafa qildimmi sizni? Onasini inson umuman efir ham ochmaydi. Faqat taqa taq taqa taq taqa taq, azart qattiq odam. Nimaga xafa qildim sizni? Sizni men o'yin ko'rdim-ku. Aka, tuzukmisiz? Samarqand tog'oy begilar uchilar tinchmi? Joni omonmi? O'zbekistonda bir 50% donator boru. Faqat ana shu go'shtlarni bir eri ham sikmaydigan bitta jalabdor chiqib olib, vijir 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 g'ijir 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 vijir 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 g'ijir g'ijir g'ijir. Voy блядь, anavi hoji kecha bilan qonli o'yin bo'lib ketdi omegasiga. 5 litr suv ichdim-da, keyin ko'rdim, ko'tim yetib olgandi, ko'tim teshigicha ko'rdim mana. Mana aytyapman, блядь, 5 litr suv. Voqimatdasi bor. Mayli, Hasanga o'xshab, ey. Ya пиздец bo'ldim kecha. Onasi ham nafas ololmay qoldim. Ko'zimdan Onam desasan, блядь, hazil ekan narsami, Sardor, 5 litr suv. Ko'zimdan yosh chiqib ketdi. Mana ko'rganlar borsa o'zisan. Hozir Telegramdan telefon qilay, bo'lmasa. Давай. Давай. Kecha jalab maza qilganim nima bo'ldi aytaymi? Ana Qodiralni kelin salom qildirdik. Voy jalab o'ldim. O'zlarida bir yomg'ir tushdi, aziz. Hozir Navro'z qizil yonog'on yaxshi bola. 2022-yilda kashf etilgan zildasi. Onasini salroq qo'shib bir поддержка beringlar bunga endi. O'ylamayapti. Bu bugun bor, erta yo'q, erta bor, endi yo'q. Keyingi hafta bor, hali hafta yo'q. Bedarazlik qilmanglar, sal bir yaxshilik qilsanglar odamdan yaxshilik bo'ladi, tamom. Ay, yo'q, o'zi. Hoji akamga qizlar tashlasa сразу ulaydi, biz ulamaydi hoji akam. Ey, mana shoh uchun Сразу qancha, ey, qizil yanoq, man shoh uchun uyigacha boryapman. Uyg'otib olib kelyapman shu Aziz akaning oldiga kelgin. Shu Nurbek bilan tushgin, Instagramga chiqqin. Uyigacha borib kelyapman. Mana shu shohlar uchun qancha harakat qilyapman. Nimaga san uchun qilmayman? Nima sani menga dushmanliging bormi? Mana shularga bir og'iz iltimos qilyapman man shohni ham. Mana Do'stlar, yo'q, bugun ham kelish kerak. Akalarim shu yoqda turgan bo'lsanglar, akalarim shu yoqda turgan bo'lsanglar, mana shu bola ham yaxshi bola. Подписка qilinglar, shu bolani ham qo'llanglar. Ozroqgina salgina bir o'ziga kelsin, qiynalib qolibdi. Yordam qilinglar ozroqgina. Sardor Chingiz keladi-da. Hop, Chingiz keldi, mana ko'taring deyapti. Poseidonni ko'taringlar. Shunda. Mana Poseidon, Poseidon. Ne Poseidon 29da. Basharachasini qaranglar. Aynan bari yana kelasan ekanmi Chingiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ustoz. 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 Ulug' shaman degan, ey, ulug' shaman. Ustoz, ulug' shaman, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshi? Assalomu alaykum. Akam Telegram Instagram. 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 Bitta yordam qilinglar o'g'il. Instagraming bormi Chingiz? Yo'q. Yangi ochdim deding-ku. Bitta galishkalik ban qilib yubordi. Menga Joyida qaranglar, joyida yo'q. bir minutgina sukut saqlab turinglar. Chingiz, yaxshimisan? Yaxshimisan Sardor? Sog'lig'ing yaxshimi, tinchmisan? Mendan nima yomonlik o'tgan senga? Ayt shuni. Ha, zo'r hammasi zo'r. Manga Endi anavi baxilchilik ham emi bilanda, ustoz. Instagramga yordam qilyapti manga. Man baxilchilik qilmaganman. 500 mingtalik seni nomingdan ochilgan bitta Instagram галочка li akkaunt bor. Shu akkauntni olib beraymi? Hamma Iloji video bormi shuni? qo'yilgan. Seniki qo'yilgan videolar. Agar shuni iloji bo'lganda edi, balla zo'r bo'lardi lekin. Bir umr agar qo'tog'imga sajda qilib o'taman desang, olib beraman. Пошел нахуй. Bo'layotgan gap bilasizlarmi yo'qmi? Hazil, hazil, hazil. Beramiz. Olib beraman o'sha akkauntni. Chingiz, Да. Chingiz, Hov, hov. Meni nima chorni qilding Telegramdan, пидарас? Akkaunt haqida gaplashaylik, ish yuzasidan gaplashaylik, o'g'lim. Ha. Iltimos. Ha. Shunday olib berganingdan keyin shunday cho'rniysan yana. Iloji bo'lsa, iloji bo'lmasa mayli, man ketay. Yo'q, olib beradi. Mayli, Chingiz, seni yordaming ko'p, ko'p yaxshiliklarning tegan. Olib ber, Sardor, imkoniyating bo'lsa, o'shanga, o'sha братишка ga ayt, bersin shu Chingizga. Login parolini beradi, ichidagi videolarni удалить qilib tashlab, yangitdan o'zi ijod qiladi. 550 mingmi, 560 ming подписчики bor, tayyor. Faqat удалить Yana qaytarib olsachi? Qaytarib olmay- Yana qaytarib olsachi? O'zgartirib olasan-da. O'zingni nomeringga, o'zingni Gmailingga, o'zingni shaxsiy nomingga xohlagan narsangga o'tkazib olasan, tamom. Hazillashma. Qara, nimaga Rostdan. удалить bo'lib ketdi seniki? Chingiz man emas ekanim, u Chingiz ekan. Галочка si bor-da, uni галочка si bor-da uni. Галочка si bor-da. Ne bo'ladi? Qachon bo'ladi bu ish endi? Bugun kechga soat O'zbekiston vaqti bilan 9 largacha men aloqaga chiqaman. Olib beraman. Чёрный dan ochib qo'yib, пидарас bila. Ha. Bular Блядь, majburman ochishga endi deydi. Majburman ochishga, блядь. Блядь. Mana подписка ham bosib qo'ydim. 2000 Sog' bo'linglar, mayli, man ketay. Salomat, salomatmi? 2000 dollar pul so'rovdi. Men o'zim berib olib beraman senga. Rostdan, ha? Ha, 550 mingta подписчики bor deyapman men senga. Ey, 550 mingta. Seni Галочка limi? nomingni ayting. Ha? O'sha галочка limi? Галочка si bor, 550 mingtami подписчики bor. Seni nomingga ochilgan, seni videolaring turibdi o'shanda. Meni videolarim turibdi o'shanda. 2000 bo'lsa agar, man sekin-sekin qarzimni uzaman, xo'pmi? Battleda o'ynab. Menga qara, qarz farz narsa emas. Bir og'iz gapimga men o'zim do'stim olib beraman, tamom. 516 ming bo'libdi, 516 ming bo'libdi, Sardor. O'zimniki bo'ladi, ha? O'zimniki bo'ladi, o'sha akkaunt. O'zingni akkaunting, o'zingga shunday o'tkazib olasan, o'zingni nomeringga o'tkazib olasan. Tamom, hech kim ololmaydi sendan. Tamom. Bo'ldi, rahmat. Bo'ldi. Sog' bo'ling. Ey, Chingiz, menga qara, блядь, kelib turur. Da yomon odam emasmiz, do'stim. Eski qadrdonlarmiz. Onasini Rahmat. emizgan bilan gaplashmaganimizga ham 2 yil bo'luvdi bilan. Boshqacha bo'ldi. Men ham.